10-fevral, o'rtoqlar, 10-fevral. Mana Hazara Pastqo'rg'on qishlog'iga Sirpela дымовка lar ketyapti. Man ustovaga ketyapman, ustovaga. Ustova, qanday sifatlari? Gapirishim tilda. Zo'r taxtalar, zo'r. Gap yo'q. Yoqdimi sizga? Bo'ladi. Чётко. Narxlari, sifatlari? Sifatiga gap yo'q. Mana ko'raveringlar. Quritilgan taxta hammasi. 100% quritilgan. Bironta yorig'i yo chiragi yo'q. Xohlaganingizni oldingiz, to'g'rimi? Xohlaganimni olyapman. Xohlasangiz Tanlab. Chikchi. Shart qilgan yo'q hech kim, to'g'rimi? Yo'q. Siz ustobosizmi, egalari, to'g'rimi? Bog' ega. Ha, bak, bu safar aka gapiradi. Xullas, kelaversinmi odamlar? Keluvsin odamlar. Aylanib ko'rdingiz, nimasi yoqdi sizga? Cho'shani mana Sug'diyona nima qo'lliga Sug'diyona obyekt bor, o'sha yerga kelaverasizlar. Ichkariga kirib. Ustova, rahmat kelganingizga sizga ham kattakon, Mayli, sog' sizlarga ham bo'ling. rahmat. Yaxshi kunlar ko'raylik, rahmat sizga ham. Ishlayvering, charchamang. O'rtoqlar, 140 ta stropela ketyapti, 14 ga 3 6 3, 14 ga 3 6 3 yettilik stropelamiz, 140 dona sotilgan, 120 tasini ortganmiz, 120 ta ortganmiz, 125 000 so'mdan berilgan donasi, чисто 14 ga bunaqasi, 3 6 3 yettilik stropelamiz, 1 xil kesilgan stropel, sifati zo'r, sifati 1 xil kesilgan, ko'z deganimiz keyin mana bu 15 dona лага larimiz ketyapti, 7 ga 8 ga 14 лага larimiz, bular 140 000 so'mdan chiqadi donasi, 15 dona ortilgan, sifatlari zo'r, o'rtoqlar. Kelaverasizlar, manzil Qashqadaryo, Shahrisabz, chorshanba. Videoga layk bosish, agar obuna bo'lmaganlar bo'lsa, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Ko'rasizlar, do'stlar, moshinga mana чётко qilib ortib berganmiz, o'zi borib tashlayapti. O'zi mana дымовка larni ham kesamiz. Ko'rasiz, o'rtoqlar, mana shuncha odamlar hammasi 4 kishi bo'lib ko'rib, ustalari, egalari ko'rib olishyapti. Xudo xohlasa, hammani bozorimizda kutamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Layk bosib, qurilish qilmoqchi bo'lgan tanish bilishlarga yuborib qo'yaverasizlar, obunachilar. Qurilish qilmoqchi bo'lgan tanish bilishlarga yuborib qo'yaveramiz. Narxlarni kunlik har kunlik yangi narxlarni kuzatib boraveringlar. Har kun kunlik narxlar chiqib boraveradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Obunachilar, mana 10-fevral Tumkantagi дымовка lar ketadi. Tumkantagi 150 metr, 150 dona bo'lsa, 6 metrdan 600 metr bo'ladimi? 600 metr ketyapti. 600 metr Tumkantagi дымовка larimiz ketyapti. Obunachilar, mana bugun, obunachilar, 900 metr Tumkantagi дымовка larimiz ketyapti. Tumkantagi 900 metr kesib berganmiz. Ideal 10 tuli дымовка sini o'rtasini bo'lib berganmiz. Narxi chiroyli, 82 ming so'm, 82 ming so'm kesib ichga qilib berganmiz ideal дымовка larimiz. Чётки lari mana Tusum olib ketadi. Tusum qayerga ketyapti bu? Hazaraga ketyapman. Sifati qanday bo'lsa, Zo'r, sifati отлично, arzon narxi. Молодец, rahmat. O'da boshqa odamlar kelaversinmi? Kelaversin, hamma kelaversin. Mana shu arzon, hamma narsani arzon. Bu sizga ham rahmat. Shuncha qarashasiz, bu gap yo'q lekin. Yoshingizga o'ynab kulib yurish nasib qilsin, mana 70 yoshga bu mana bizlardan zo'r ishlar yuribdilar, bu ko'z tegmasin. Ko'rasiz mana. Чисто 10 to'rtlik дымовка ni o'rtasidan bo'lib berganmiz, yettilik qilib. Tumkan tagiga qoqiladigan рейка larimiz mana shu bo'ladi. Tumkan tagiga 10 to'rtlik дымовка ni o'rtasidan bo'lib beramiz. Bu 82 ming so'm kesib berishga qilib beramiz. Boshqa joyga 85 ming, 90 ming sotilyapti. 82 ming so'm biza kesib berishga qilib beramiz. Mana почти 100 metr kam 1000 metr дымовка qilib berganmiz. Ideal mana shu 175 ta дымовка ni o'rtasidan bo'lganmiz. 150 dona дымовка chiqqan. 150 dona дымовка dan mana shu, to'g'risini aytaman, 2 dona singan chiqdi, 1 dona singan yo'q, почти 2 dona singani bor. Qolgan umuman butun дымовка kesib berganmiz. Quritilgan дымовка lar asosiy, mana ko'rishinglar mumkin. Ko'zi kam 100% сосна bo'ladi. Mana shu kishilar mana shaharda aylanib kelib, ko'rib kelib, hammasini mana shu tanlashdi, mana sizlarga yaxshi ekan deb. U kishilarga ham rahmat. Kelaverasizlar, manzil Qashqadaryo, Shahrisabz, chorshanba. O'rtoqlar, videoga layk bosish, agar obuna bo'lmaganlar bo'lsa, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Qurilish qilmoqchi bo'lgan tanish bilishlarga yuborib qo'yaverasizlar. Xo'sh, qashqadaryoliklar, Shahrisabzni qo'llab, xudo xohlasa qo'llab quvvatlaysizlar. Videolarga layk bosib qo'ysangizlar, xudo xohlasa sekin sekin boshlanyapti. Sekin sekin ko'tarilsak, asta asta videolar chiqaveradi, xudo xohlasa. Kunlik yangi narxlar ogoh bo'lib turasizlar. Kunlik qurilish moli hamma narxlardan boxabar bo'lib turasizlar. Shuning uchun obuna bo'lib, layk bosib, tanish bilishlarga yuborib qo'yaveringizlar. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Sizlar bilan Kech Taxta kanali. Sog' bo'linglar. Sifatlar zo'r.